Assalomu alaykum hammaga. Bu video murojaatim barcha xalqimizga, o'zbekistonliklarga. Qo'llab-quvvatlashinglarni so'ragandik. Bizni kutgandan ham zo'r natija berdinglar. Zo'r qo'llab-quvvatladinglar. Hammaga kattakon rahmat. Arenani bomba qilib to'ldirdinglar. Turnir o'tkazib oldik. Chiroyli бой larni ko'rdik. Barchalarni xursand qilganimizdan biz ham xursandmiz. Sizlardan motivatsiya olib, keyingi turnirlarga biz yana tayyorgarlikni boshladik. Arenani 14 mingta odam to'ldirdi, juda bomba bo'ldi, zo'r bo'ldi va bizani axlatlarimizni YouTube telekanallarimizda 5 milliondan oshiq просмотр ga ega bo'ldik. Instagram profillarimizda 110 million просмотр ga ega bo'ldik. Kattakon rahmat. Har bittanglarni e'tiboringlarga kirganimizdan xursandmiz. Albatta, ish bo'lgan joyda kamchiliklar bo'ladi. Biz o'zimizdan ustimizda ishlaymiz va xato, kamchiliklarni to'g'irlashga harakat qilamiz. Sizlar kutgan narsalarni, Xudo xohlasa, eng zo'rlarini taqdim etamiz. Mangu sizlar uchun va MMA muxlislari uchun yana yurishda oldinda davom etadi. Hammaga rahmat.